Xulosa qilib aytganda, yaxshi gumon iymonning himoyachisi. Yaxshi gumon qilsak, iymonimiz quvvatlanadi. Iymonning nuri ziyoda bo'lib, iymonimiz baquvvat bo'ladi. Qalb pokizaligining nishonasi bu yaxshi gumon. Shunday ekan, har birimizga lozim narsa bir-birimiz to'g'risida yaxshi gumonda bo'lishimiz. Hech qachonda yomon gumon qilmaylik bir-birimiz to'g'risida. Bir-birimiz haqida yaxshi gumonda bo'lsak, Allohning rahmati, Allohning barakasi hammasi siz bilan biz bilan bo'ladi. Shunda jamiyatimizda yaxshilik qaror topadi, odamlar bir-birini to'g'ri tushunadigan bo'ladi, bir-biriga samimiy do'st ulfat bo'ladi, yomon illatlar jamiyatdan chekinadi, qalb go'zalligi, qalbning samimiyligi, salim qalb egalari ko'payadi, moddiy go'zallik rivojlanadi, taraqqiyot topishligimiz juda ham tezlashadi. Allohning rahmati, mag'firati badgumon bo'lgan insonlarda emas, gumondan qochgan insonlarning tepasidaligini hammamiz qalblarimizga quyib oladigan bo'lsak, inshaalloh rahmatidan, mag'firati bilan bizniki bo'ladi. Robbimiz siz bilan birga barpo etayotgan bu yangi O'zbekistonda insonlarning o'zaro ahil va inoq bo'lishliklari, turli millat va elatlarni birdamligi, odamlarni bir-birini tushunishlari, odamlar bilan bir bo'lib, bir oila bo'lib qolishliklari, ayniqsa oiladagi quda andalar o'rtasidagi ittifoq, kelin-kechaklarning o'rtasidagi, kelin-qaynona o'rtasidagi yaxshiliklarni Xudoy taboraka taolo o'zi bardavom qilsin. Mahallalarimizni ittifoqligini Xudoy taboraka taolo o'zi obod qilsin. Xalqimizni farovonligini Xudoy taboraka taolo bundan-da ziyoda qilsin. Bir-birimizni tushunadigan, bir-birimizni anglaydigan yaxshiligini Xudoy taboraka taolo egasi qilsin.